Vay ozum örgüle. Vay kanday yakşı. Hama koşullarım yıkıl gelirken. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Yakşı mısınlar? Sağ mısınlar? Selamat mısınlar? Ozum örgüle işlerden. Vay sinçli haber. Şimdi hani camağımızda kariyerlerine uyu açılıptı. Vay biram çıralıymış. Hama narsa muhayyaymış. Hani gidip çıralı avukatlar dismi. En kereylisi. Samovar ertalabdan kechgacha qaynab turar ekan. Endi deng tarifga gap yo'q-da. O'lim shu yerga yozilib kelibdi. Shuning uchun sizlar bilan xayrlashgani keldim. Omon bo'linglar. Yaxshi gap bo'lar o'tgan bo'lsa, bir-birimizni kechirmaylik. Endi deng, mayli omon bo'lsin. O'lim sog' bo'lsin, umring sog' bo'lsin. Shu deng, mana tarifiga gap yo'q. Uyga kelganimga ham, ya'ni qariyalar uyga tashlab ketganiga ham 8 oy u 11 kun bo'pti. Negadir o'limdan shubhatgacha darak yo'q. Ishi ko'pmikin? Qo'li tegmayotganmikin? Ish qilib bo'lmadim. Men bu qariyalar uyda nolayotganim yo'q. Yo'q, yaxshi, yaxshi. Mana shu ertalabdan kechgacha samovar biqillab qaynab turadi. Haligi bir kun oldin so'rashar ekan. Nima ovqat yegis kelyapti, onaxon deb. Aytar ekansiz, oshmi, lag'monmi, ish qilib, yo'g'on xo'rdami, ertasiga chiroyli qilib dasturxonga yoyib chaqirar ekan. Voy, qanday yaxshi, tuzuk. Lekin bolamni, nabiralarimni sog'indim. Har holda yarım kosa yog'on xo'rdani navoralarim bilan birgalikda baham ko'rsam deyman. Shu davrada o'tirib sog'inganimni bag'rimga bossam deyman. Har kuni bolamni yo'llariga tikilaverib ko'zlarim xiralasha boshladi. Oyoqlarimdan mador ketdi. Endi bilmadim. Sog'indim. Juda sog'indim. Aziz bolajon. Men nimadan xafa bo'laman u? Nimadan xursand bo'lishimni senga hech qachon aytmagan mana. Bolajonim. Yolg'iz qolganimda bemahal meni yo'qlab kelganingda ko'nglim tog'dek ko'tarildi. Lekin mana shu kelganingda meni gaplarimga ahamiyat bermay telefoningni o'ynab o'tirishing meni yosh boladek tushunmaydi deb o'ylashing ko'nglimni ranjitadi bolam. Umidim senlarni bag'rimga bossam. Onajon, yaxshi o'tiribsizmi degan so'zlaringni sog'indim. Biror marta kelib, onajon, bag'ringa mahkam bosib, sizni yaxshi ko'raman deyishing ko'nglimni xursand qiladi bo'lib. Men mana shunday chiroyli ko'llarni ko'rish sening bilan doim birgalikda bo'lishni orzu qilaman. Jon bolam, meni bu yerdan olib ket. G'aribman. Ko'zdan yoshlar to'kilar. Qalbim titrabon. Vujudim so'kilar. Yig'lamay deyman. Yig'lagim kelar. Bolam, men seni juda sog'indim. Umidim, mehr bilan boshing silasam, parvozingni ko'rib shukurlar qilsam, farzand rohatini neligini bilsam, bolajonim, seni qattiq sog'indim.
Uksunup yaşaştan buldum ki bezar. Beşara kalbim ki vermegin azar. Şükür, şükür, şükür kılamaz senin barige. Can bala, beni bir yerden alıp git. Bala canlarım, nabir canlarım, beni bir yerden alıp getiler. Sizlerle kattık sağ ol. Ana, ben geldim.